Gaz oddiy. Ko'pchilik so'rashadi, qanchalik давление kerak bo'ladi deyishadi. Давление sini ko'rdingmi? O'sha давление da 15 kilovat elektr ishlab chiqaradi. Generatorimizga 1 yil полный hamma narsasiga garantiya beramiz, hatto akkumulyatorgacha. Tablosida hamma narsani ko'rsatib turadi. Ishlab chiqarishga qo'ysangiz, ofisga olib kirib ketib ko'rib o'tiraverasiz. Suvlarni, taxometrlarni, avtol, akkumulyator hammasini ko'rib o'tirishingiz mumkin. Generatorimiz yurg'izishga oson, ishlatishga oson. O'zimizni milliy mahsulot. O'zbekiston bo'ylab barcha viloyatlarga olib borib o'rnatib beramiz. Garantiyasi 1 yil bo'ladi. Video yo'qolib qolmasligi uchun сохранить qilib, shunaqa generatorga qiziqadigan tanishlarga tashlab qo'yasiz. Generator yasab beramiz. O'zbekiston bo'ylab barcha viloyatlarga olib borib o'rnatib beramiz. Gaz давление si bir qarich bo'lsa yetadi.